Assalamu alaikum, hurmatlı talabalar. Men pedagogika fakulteti texnik ta'lim kafedrasi o'qituvchisi Sayfullayeva Dilafruz Ahmadovna. Sizlar bilan 2-kurs sirtqi ta'lim yo'nalishida materialshunoslik va konstruksion materiallari fanini olib boraman. Fanimizning maqsad va vazifalari mavjud. Bugungi kunda fanimizning dolzarbligi mazkur fan texnik ta'lim yo'nalishiga mo'ljallangan bo'lib, materiallarning tuzilishi, xossalari, ularni aniqlash, ulardan foydalanish vositalari orqali sifatda baho beriladi. Qotishmalar nazariyasi, holat diagrammalari, chuyan po'latlarning turlari, rangli metallar va ularning qotishmalari, nometal metallar, ularning ishlatilishi, kukunli metallar, tayyorlash jarayoni, termik ishlov berish, texnologik va nazariy asoslari, kimyoviy termik ishlov berish, metal korroziyasi, ularni oldini olish, hozirgi zamon konstruksion materiallarni olish usullari, ularni xossalarini yaxshilash hamda detallar tayyorlash texnologiyasi va ularning asosiy xususiyatlari to'g'risida ma'lumotlar bayoni keltirilgan. Materialshunoslik va konstruksion materiallar fanining maqsadi talabalarga metal va metalmaslar, materiallarning tuzilishi, ularning xossalari, qotishmalar nazariyasi, qora rangli metallar, metal, metallarning hamda metallar termik va kimyoviy termik ishlov berish, metallarning zanglashini oldini olish, konstruksion materiallarni ishlab chiqarish usullari, ularni xossalarini yaxshilash hamda detallar tayyorlash to'g'risida asosiy tushunchalarni berishdan iborat. Materialshunoslik va konstruksion materiallar fanimizning vazifalari talabalarga qotishmalar nazariyasi, qora metallar va rangli metallar, kukuni metallar, ulardan detallar tayyorlash ko'nikmalarini shakllantirish, laboratoriya ishlarida qurilmalar, asbob-uskunalardan to'g'ri foydalanish, davlat ta'lim standartlari asosida talabalarga bilim ko'nikma malakalarini shakllantirishdan iborat. Materialshunoslik va konstruksion materiallar fanini o'zlashtirish jarayonida amalga oshiradigan masalalar doirasida talaba materiallarning xossasiga ta'siri, tikuvchilik matolarining mexanik va fizik xususiyatlari, egilish deformatsiyaga bog'liq xususiyatlari, to'qimachilik matolarining kirishishi, tikuvchilik materiallar assortimenti, metal va metalmas materiallarning turlari, tuzilishi, xossalari, materiallar mustahkamligi va plastikligining fizik xossalari, qotishmalarning sovutilganligi holati diagrammalari nazariyasi, qotishmalarning kristallash, temir uglevodlar qotishmalari, qotishmalarning qattiq holatdagi strukturasi va faza o'zlashtirishlari, gazlamalarning turlari, tuzilishi, xossalari to'g'risida tasavvur va bilimga ega bo'ladilar. Bu fanimizdan foydalanish uchun adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Har biringiz har bir mavzu bo'yicha bemalol adabiyotlardan foydalanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.